Assalomu alaykum xalqim. Bugun bir achchiq gapni aytmoqchiman-da. Yo'qsa tarqatib yuborasiz. Shu telefonda YouTube, Instagram degan bir bolalar chiqib qolgan. Yosh onalar soatlab kiryapti-da. Bolalarga bee'tibor bo'lyapti. Kecha ishdan borsam, bir nabiramning qo'li, birta qo'li ishlamayapti-da. Bee'tiborlik qilyapti-da. O tepada o'tirganlar. Qonunlar chiqarib yotibsizlar, foydasi bormi yo'qmi, shuni ham bir o'ylab ko'ringlar. Endi qaraganda bola qaraymizmi borib turib? Nabira qaraymizmi, ishlarni yig'ishtirib qo'yamizmi? Necha soat o'tiribdi YouTube'da, necha soat Instagramda o'tiribdi. Undan keyin ovqatga qancha vaqt ajratyapti, kir yuvishga, ro'zaga qancha vaqt ajratyapti, hammasini hisob-kitob ko'ringizlar ham, bola tarbiyasiga qancha vaqt ajratilyapti. Xalqim yoqqan bo'lsa tarqatib yuboringizlar, shu tepadagilarga yetib borsin. Sog' salomat bo'lingizlar.